ota-onalar va pedagoglar uchun yozilgan ushbu kitob bolalarni hayotiy tajribalarga o'rgatish uchun kerak bo'ladigan amaliy maslahatlarni o'z ichiga olgan va barcha bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi insonlar uchun, jumladan bobo-buvilar, bog'cha tarbiyalanuvchilari, o'qituvchi va boshqalarga muhim qo'llanma bo'lib xizmat qiladi. Unda fikr va so'z qudrati haqida yetarlicha ma'lumot berilgan bo'lib, hayotiy misollar, turli tajribalar ham mualliflar tomonidan keltirilgan. Demak, so'z va fikr yordamida biz nafaqat o'zimizni, balki farzandlarimizni ham har sohada muvaffaqiyatga, salomatlikka hamda chiroyli tarbiyaga yetishtira olamiz. Biz bolalarimizga har qanday ijobiy xislatlarga ega bo'lishini, to'g'ri tanlov qilishlarini, o'z hayotlaridan rozi bo'lishlarini tilaymiz. Va bunda mazkur kitob bola tarbiyasi borasida muhim dastur bo'la oladi va sizlarga manzur bo'ladi. Aziz kitobxonlar, sizlarga ushbu kitobni o'qib chiqishingizni tavsiya etamiz.